Faqat bilmayman aytib ketaverasizmi? Bilmasangiz, nega unda "Chiqing, chiqing, chiqing" dedingiz? Mayli o'zi. Uzr lekin. Hamma kelib taksiga qilib boshlab qiladi, mayli. Man 100 yil deganda bitta o'tirdim taksiga, shunda ham yo'lni bilmaydigan odamga uchrab qolganimni qarang. Chorrahadan chapga qaytib olamiz a. Atirguldan farqingiz yo'q, husningizga to'yolmayman. Uzr go'zal, uzr go'zal, sizga men yor Oho, bo'lolmayman. Karaoke. Qorsiz oppoq iz tushmagan, yarim ko'nglimni xushlagan, yorim bor sizga o'xshagan, sizga men yor bo'lolmayman. Yorim bor sizga o'xshagan, Shu joy yoqmadi. sizga men yor bo'lolmayman. Atirguldan farqingiz yo'q, husningizga to'yolmayman. Uzr go'zal, uzr go'zal, sizga men yor bo'lolmayman. Shunda hozir manga atab aytib yubordingizmi? Yo'q, umuman o'zi qo'shiqni yaxshi ko'raman.